narsani qiyin qilib tushuntirish. Bo'lib menda domlalar o'rtacha yaxshi ham dars beradi, yomon ham dars beradi. O'qituvchini o'zimiz tanlolmaymiz. Tanlagan fanimiz boshqasiga o'zgartirib qo'yishadi. Tanlov berishadi, tanlaymiz, xohlaganini qo'yishadi. Yoki ular o'z fanini yaxshi bilmaydi. Oliy ta'limdagi darslar sifati. Ushbu tizimda ta'lim olayotgan ko'pchilik talabalarning aytolmaydigan dardi desak yanglishmaymiz. Xo'sh, o'zi O'zbekistonda ta'lim sifati talabga javob beradimi? Talabalar o'rtasida oliy ta'limdagi darslar sifatini 5 baldan necha bal berasiz? Sarlavha asosida so'rovnoma o'tkazamiz. Oliy ta'limdagi darslar sifatiga 5 baldan necha bal berasiz? 4 bal. 4. Ma'zur kamchiliklar bor-da? 4 bal beraman. Endi ja hammasini ham zo'r deb bo'lmaydi. Ja hammasini ham yomon deb bo'lmaydi. Menimcha 6 beraman-da. Kamchiliklarda forma davom etilmasa darslar zo'r. Dars sifat ancha tushib ketgan. Barcha o'tiladigan fanlarda ancha o'qituvchilar sust bo'lib qolgan. Avvalgi professor o'qituvchilar yaxshi, lekin hozir yangi o'qituvchilar talabga uncha javob berishmaydi. 4 ball. 3. 5 balldan 5 ball beraman. 5. 4.5 bo'ladi. O'ziga yarashadi. Ba'zi o'qituvchilar talabga javob beradigan bo'lsa, ba'zilar javob bermaydi. Dars sifati masalan bir xil yo'nalishda olib boriladigan bo'lsa, talabani ham zeriktiradi, domlani o'zi ham zerikadi masalan. Naqasi yo'q-ku, sifati yo'q. Faqat hamma narsa pul bo'lib ketgan. Aynan bizning fakultetimizda ta'lim sifati 5 balli sistemada. Yangi zamonaviy talablarga javob bermaydi. Hozirgi zamon talablariga hammasi eski zamonda qolib ketgan. O'qituvchilar asosan o'quvchilarni qiziqtirib dars o'ta olmaydi, darsga jalb qila olmaydi. Har bitta fan rostdan ham kerakli bo'lgan uchun balki kiritilgandir. Lekin hozir o'qituvchilar o'quvchilarga yaxshi yetkazib bera olmaydi. O'qituvchilar o'quvchilarni e'tiborini jalb qila olmaydi. 4 ballar beraman. Yaxshi. Bo'lmaydi endi domlalar o'rtacha yaxshi ham dars beradi, yomon ham dars beradi. 3 ball desam bo'ladi. Chunki bir xil domlalar dars o'tadi, bir xillari shunchaki slaydni qo'yib turib, endi ko'chirasizlar, o'sha qilasizlar deydi. 4. Men 5 beraman. Yaxshi, biz ham universitet. Hamma ustozlar dars o'tish uslubi har xil. Ba'zi ustozlar juda ham dars qiziqtirib, zo'r qilib o'tadi xohlaganimizdek. Shuning uchun 4 qo'yaman. Men 3 qo'ygan bo'lardim. Chunki o'qitish metodi juda ham eski. Oson narsani qiyin qilib tushuntirishadi. Qiyin narsani oson qilmas. 4. Bilmadim. 4 ball beraman. Unchalik yaxshi ham emas, so'ram emas, yomon ham emas. Modul tizimi ishlaydi, lekin faqat pul olish uchun ishlaydi. Pul olish uchun ishlaydi. Aslida modul tizimi boshqacha ishlash kerak. 5 ball. O'zim qiziqib kirganman, chunki yoqtirgan kasbingiz bo'yicha ishlash va unga tergalik qurish maroqli bo'ladi. 5 normali. 5 ball. Faqatgina o'quvchining o'ziga bog'liqda. 5 ball beramiz. Kim bo'lsa kerak. Ba'zi fanlar yaxshi, ba'zi fanlar endi hammasini umumiy qilib 4 ball. 2.5. Ну, keraksiz, birinchidan keraksiz fanlar ko'p. Asosiy yo'nalishimizga nisbatan olib qaraganda. Shu 4 ball bergan bo'lardim. Chunki kredit modul deyishadi-yu, lekin to'liq amal qilinmaydi-da bunga. To'g'risini aytaymi? Subyektiv fikrim. 4. Birinchi o'rinda muhit. Buncha anaqa emas. Bizani professor o'qituvchilar zo'r ta'lim berishadi. Но мен бе инновационный халану электронный нагале унча хал такомлашмаган биз эди. Айталык 3. Яни ёманлар ҳам бор, яхшилар ҳам кўп. 3 балл бераман. У дарслар унчалик яхши ўтирмайди. 5 балл бераман. Нормально, чётки. 1. Ўзи шунақа-да, 1 у. Яхши, 4 балл бераман. Минусда 5 бераман. 3. 2. Қонақтирмайди чунки. 3. Али 5 минут, 2 минут кеч қолсангиз ҳам эмби қўйиб ташлайди, шуниси ёқмади менга. 3 ballga arziydi-da o'sha. 5 ballga 100% javob bera olmaydi baribir. Masalan, laboratoriya jihozlarida ham masalan kamchiliklar bo'ladi, dars o'tish jarayonida ham. Domlalar kelmay qoladi, o'rniga boshqa domlalar kirib qolishi mumkin. Masalan, nosipis fanlar kiradi. 3. Tizimda deyarli na yo'q, na yo'q. Deyarli.